Assalomu alaykum. Biz ijtimoiy tarmoq orqali kuzatayotgan kuzatuvchilarimiz Jarqo'rg'on tuman hokimi tashabbusi bilan bugun erta tongdan tumanimizning mo'tabar nuroniylari Duogo'y otaxon va onaxonlar muborak ziyorat safariga ko'tarinki ruhda yo'l oldilar. Ularning manzili azim tarix, muqaddas qadamjolar maskani bo'lgan Samarqand shahri hamda islom olamining buyuk allomasi, muhaddislar sultoni Imom Buxoriy hazratlari majmuasidir. Mazkur ezgu tashabbus yurtimizda nuroniylarga ko'rsatilayotgan yuksak e'tibor va e'zozning yana bir yorqin ifodasi bo'lib, ularning muborak safari davomida vatanimiz tinchligi, xalqimiz farovonligi, yurtimiz ravnaqi yo'lida qilinadigan samimiy duolar alohida ahamiyat kasb etmoqda. Ayni paytda nuroniylarimiz savobli ziyorat sari yo'lda bo'lib, har bir lahza ezgu tilaklar, pok niyatlar va samimiy duolar ila uyg'un kechmoqda. Zero nuroniylar duosi el yurtga fayz va baraka, tinchlik, osoyishtalik olib keluvchi bebaho ne'matdir. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Bugun mana Jarqo'rg'on tumani faol nuroniylar oqsoqollari, nuroniy otaxonlar, onaxonlar, hoji bobolar, hoji momolar barchalarimiz nuroniy keksalar Jarqo'rg'on tumanining hokimi Ilhom aka Safarovning tashabbuslari bilan, tashkilotchiligi bilan mana bugun Samarqandda butun dunyoga mashhur bo'lgan Al-Buxoriy ziyoratgohiga otlandik. Mana shu ziyoratimizni, shu tadbirni tashkil qilgan tumanimiz hokimiga avvalambor katta rahmat. Albatta, mana shu tumanimiz hokimi Jarqo'rg'on tumaniga yangi qo'yildi. Mana o'tgan juma kuni sessiyada tasdiqlandi. Mana bugun bu juma muborak kuni biz safarga otlandik. Mana shu safarlarimiz, sa'y-harakatlarimizni boshida turgan mustaqil yangi O'zbekistonimizning rahbari bo'lgan prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning tashabbuslari bilan ayniqsa 2-3 marta mana shu Surxondaryoga ona zaminimizga shu tashrif buyurganda Jarqo'rg'onga mana 2 marta tashrif buyurdilar. Yangi O'zbekiston masjidlarini ochdi, qancha yangi inshootlarga keldi. U kishini qilayotgan sa'y-harakatlariga, kishini atrofidagi qanotlariga shaxsan prezidentimizga biz nuroniy otaxonlar tomonidan katta rahmatlar va minnatdor ekanligimizni bayon qilamiz. Hammalarimiz bir kun bo'lsa ham dasturxon ustida bo'ladimi, ishda bo'ladimi, qo'limiz duoga yetganda albatta yurtboshimiz omon bo'lsin va Alloh u kishini panohida asrasin. Butun jahonni larzaga solgan, hamma ilmlarda mana pir komil ustozlari bo'lgan Al-Buxoriyni ziyorat qilish mana bizga shu rahbarlarimizning tashkilotchiligi bilan muyassar bo'ldik. Safarlarimiz bexatar bo'lsin. Alloh panohga topshirdik. Amin. Alloh akbar.